Har bir sohada aniq hisob-kitob bo'lishi va rejalarni puxta olish taraqqiyot, farovonlik va obodlik garovi hisoblanadi. Boyniqsa bugun dunyoda yuz berayotgan murakkab vaziyatda yanada dolzarb. Mamlakatimizda barcha yo'nalishga doir maqsadli vazifalar belgilangan va ularning ijrosi doimiy nazoratda, jumladan g'allachilik sohasida ham. So'nggi 5 yil davomida sohaga bozor mexanizmlarini bosqichma-bosqich joriy qilish, fermerlar manfaatdorligini ta'minlash, maqsadli dasturlarning qabul qilinishi albatta o'z samaralarini bermoqda. Natijada aholini don, un, non va non mahsulotlari bilan barqaror ta'minlash borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Barcha sohalarda bo'lgani kabi bugun mazkur tarmoq faoliyatiga ham zamonaviy uslub va yondashuvlarni faol joriy etishni davrining o'zi taqozo qilmoqda. Oziq-ovqat siyosatiga daxldor ushbu omillar albatta aholining kayfiyatiga, kundalik ehtiyojlariga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari don mahsulotlari korxonalarining xususiy sektordagi ulushini oshirish, ularning yangi bozor sharoitlarida ishlashlarini tashkil qilish bo'yicha bajarilayotgan ishlar tahliliga e'tibor qaratib, bir qator muhim vazifalar ahamiyatiga to'xtalib o'tdi. O'tkazgan selektorimizni maqsad muddaosi juda muhim masala. Ko'pdan beri g'allachilikda islohotlarni joriy qilishga harakat qilyapmiz. Ko'p ish qildik-ku, lekin hozir eng katta narsa fermerni va klasterni manfaatini joyiga qo'yib, narx navosini ham joyiga qo'yish vaqt soati keldi. Shuning uchun bugungi g'allachilikdagi islohotlarimizni eng muhim bosqichi bo'yicha ustuvor vazifalarni muhokama qilishimiz kerak. Dunyodagi oziq-ovqat narxlarini hammalaring ko'rib turibsizlar. Kun sayin yuqori sur'atlar bilan jahon bozorida oziq-ovqat narxlari oshayapti. Bugungi kunda xalqaro birjalarda 1 tonna bug'doy 400 dollardan sotilmoqda va yil boshiga nisbatan 30% dan oshdi. Bunday vaziyatda narx-navo barqarorligini ta'minlashning yagona to'g'ri yo'li bu fermerlarning manfaatdorligini ta'minlash, hosildorligini oshirish orqali bozorda taklifni ko'paytirish hisoblanadi. Buning uchun g'allachilikda bozor mexanizmlarini to'liq joriy etishimiz zarur va buni albatta qilishimiz bugun kerak, ertaga kech bo'ladi. Biz bu islohotlarga uzoq tayyorgarlik ko'rdik. Barcha masalalarni puxta hisob-kitob qilib, bu ishlarni bosqichma-bosqich amalga oshirib kelyapmiz. Sohada xususiy sektorga keng yo'l ochilgani tufayli ularning ulushi tobora ortib bormoqda. Xususan, so'nggi 3 yilda hududlarda quvvati qariyb 3 million tonna bo'lgan 160 dan ortiq yirik xususiy don korxonalari ish boshladi. O'tgan yil yakuni bilan respublika bo'yicha qariyb 3,5 million tonna un ishlab chiqarilgan bo'lib, shundan 54% xususiy don korxonalari hissasiga to'g'ri keladi. Lekin bugungi kunda Uzdon mahsulot kompaniyasi tarkibidagi xurushta don korxonalari yangi bozor sharoitlarida samarali ishlashga tayyormi degan savolga ming afsus ijobiy javob bera olmaymiz. Shu paytgacha kompaniya tarkibidagi don korxonalari fermerlardan tayyor bug'doyni qabul qilib, uni qayta ishlash bilan shug'ullanib kelgan. Oqibatda ularning un ishlab chiqarish quvvatlaridan foydalanish darajasi o'rtacha 60% dan oshmagan. Davlat don korxonalarining tegirmon xarajatlari xususiy sektorga nisbatan 20-25% ga yuqori. Rentabillik esa 2 barobar kam. Shu bilan birga ishlar samarasiz yo'lga qo'yilgani sababli Uzdon mahsulot korxonalarining qishloq xo'jaligi jamg'armasi oldidagi qarzi 1.8 trillion so'mni tashkil etib, 1 trilliondan ko'prog'i umidsiz qarzga aylangan. Eng achinarlisi, davlat don korxonalarida talantaroj qilish holatlari haligacha barham bermayapti. Bir so'z bilan aytganda, davlat don korxonalarida ayni paytdagi eskicha tizim don yetishtiruvchiga ham, qayta ishlovchi korxonalarga ham mutlaqo manfaat bermayapti. Shu bois qishloq xo'jaligi islohotlarini boshlagan davrimizda don yetishtirishda davlat buyurtmasini bosqichma-bosqich bekor qilish va haqiqiy g'alla bozorini yaratishni bundan 3 yil oldin e'lon qilgan edik. Bugun xalqimiz, fermer dehqonlarimiz anchadan buyon kutgan ushbu islohotlarimizni yangi bosqichni boshlaymiz. 1 yildan boshlab g'allani davlat tomonidan sotib olish va sotishda bozor narxlariga o'tamiz. Shuningdek, fermer va klasterlar o'zlari yetishtirgan g'allasini birja savdolariga olib chiqishlari uchun ham barcha imkoniyatlar yaratamiz. Bunda eng avvalo davlat resurslari uchun sotib oladigan 1 tonna bug'doy narxi o'tgan yildagi 1 million 550 ming so'mdan bo'lgan bo'lsa, joriy yil hosili uchun 3 million so'mgacha, ya'ni 2 barobarga oshiriladi.
Qishloq xo'jaligi jamg'armasi xarid qilgan 1 million 783 ming tonna bug'doyni ehtiyojga qarab oyma-oy birjaga chiqaradi. Bunda iyul-avgust oylarida birjada shakllangan o'rtacha narxlardan kelib chiqib, fermerlarga o'rtadagi ijobiy farq ham to'lab beriladi. Misol uchun avgust oyida 1 tonna g'allaning birja narxi 3,5 million so'm bo'lsa, fermerga yana 500 ming so'm to'lab beriladi. Shu maqsadlar uchun joriy yilda davlatdan 6 trillion so'mdan ziyod mablag' ajratiladi. Bundan tashqari, fermerlar ixtiyorida qoladigan bug'doydan 500 ming tonnasi don korxonalariga vaqtincha saqlash uchun qabul qilinadi va 1-iyuldan boshlab ilk bora fermer va klasterlarning o'zlari birja savdolariga bozor narxida chiqaradi. Bunda 500 ming tonna bug'doyning don korxonalarida vaqtincha saqlash xarajatlarini davlat o'z zimmasiga oladi va bunga alohida 100 milliard so'm ajratiladi. Agar fermer va klasterlar tomonidan yetishtirgan ortiqcha g'allasini sotish istagi bo'lsa, davlat va xususiy don korxonalariga shartnoma asosida kelishilgan narxlarda sotadi. Barcha hokimlar bir narsani aniq tushunib olishlari zarur. Nima uchun biz fermerni birjaga olib chiqayapmiz? Fermer birjaga chiqib o'zini g'allasini mustaqil sotsa, uning daromadi oshadi, o'z mehnati natijasiga rozi bo'ladi va kelajakda g'alla yetishtirish ko'payadi. Manfaat bo'lsa, daromad bo'lsa, albatta ko'payadi. Kelgusida davlat zaxirasiga xarid qilinadigan g'alla ham faqat birjadan sotib olinishi aytib o'tildi. Yig'ilishda bug'doy yetishtiruvchi fermer va klasterlarni birjadan ro'yxatdan o'tkazish hamda brokerlarni biriktirib, o'qitishni tashkil qilish vazifasi qo'yildi. Ta'kidlanganidek, joriy yilda jami g'alla hosili uchun 7.6 trillion so'm ajratilmoqda. Yangi tizimning to'laqonli, adolatli va ochiq-oshkora ishlab ketishi mablag'lar fermer va klasterlarga o'z vaqtida to'liq yetib borishi, narx-navo o'sishi va taqchilligining oldini olish bo'yicha kumbay nazorat tizimini joriy qilish topshirig'i berildi. Yig'ilishda g'allani o'z vaqtida nesnobud qilmasdan yig'ishtirib olish, g'alla qabul qilish punktlari sonini kamaytirish va keyingi yildan boshlab ularni xususiylashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, jamg'arma, bank, don korxonasi, klaster va fermer birja zanjiri asosida to'rovlarning kunlik nazoratiga mas'ullar belgilandi. Qayd etilganidek, don korxonalari omborlari va ulardagi o'tgan yil hosili bo'yicha mavjud bug'doy hajmlarini to'liq xatlovdan o'tkazish jarayonlarini nazorat qilishning onlayn platformasini ishga tushirish lozim. Hokimlar bir narsani aniq tushunib olishlari zarur. Bug'doyning haqiqiy egasi bu fermer va klasterlar. Shuning uchun bundan buyon tumanda reja bajarilmayapti. Chorva, parranda yoki baliqchilikka ozuqa yem kerak degan vajlar bilan fermerlar g'allasini olib qo'yish qat'iyan taqiqlanadi, dedi davlatimiz rahbari. Aytib o'tilganidek, birja orqali sotilgan bug'doyga hududlar aro cheklov qo'yilmaydi. O'zdor mahsulot aksiyadorlik kompaniyasiga tizim tarkibiga kiruvchi korxonalarining yangi bozor sharoitlarida ishlashga o'rganishi zarurligi ta'kidlandi. Endi O'zdor mahsulot korxonalari ham, xususiy korxonalar ham un ishlab chiqarishga bug'doyni birja orqali bozor narxida sotib oladi. Bunda ularga g'alla sotib olishga aylanmagan mablag' uchun 800 milliard so'm miqdorida kredit resurslari ajratiladi. Hududlarda tadbirkorlar tomonidan zamonaviy, ixcham, energiya tejamkor un ishlab chiqarish korxonasi soni ko'paytiriladi. Yig'ilishda klaster tomonidan g'alla ekish uchun yangi yer maydonlarini o'zlashtirish bo'yicha Buxoro tajribasini ommalashtirish, chekka va olis qishloqlarga un va un mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha transport xarajatlarini qoplab berish tizimini yo'lga qo'yish vazifasi qo'yildi. 1 avgustga qadar 20 ta don korxonasidagi davlat ulushini savdoga chiqarish, har bir korxonada loyiha ofisini tashkil etish, ushbu korxonalarni joriy yilda xususiylashtirish bo'yicha yo'l xaritasini tayyorlash, korxonalarning xomashyo, kredit, soliq, infratuzilma bilan bog'liq muammolarini joyida hal qilib borish topshirig'i berildi. Yig'ilishda favqulodda vaziyatlarning oldini olish masalasi ham muhokama qilindi. Ma'lumki, joriy yilning mart-may oylarida kuchli yog'ingarchilik oqibatida Buxoro, Jizzax, Namangan, Samarqand, Surxondaryo, Sirdaryo va Toshkent viloyatlarida 15ga yaqin yirik sel va ko'chkilar sodir bo'ldi. Buning natijasida talafotlar bo'lib, xonadonlar, ko'prik va infratuzilma obyektlari zarar ko'rdi. Mutasaddilarga daryo qirg'oqlari, suv omborlari, selga qarshi inshootlarning favqulodda vaziyatlarga shak holatini
o'rganib, ularni mustahkamlash, aholi xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan bosh vazir o'rinbosarlari, hokimlar, mas'ul rahbarlar axborot berdilar. Bugungi yig'ilishda qallani sotib olish narxlarini erkinlashtirish bo'yicha masalalar ko'rib chiqildi. Avvalambor shuni aytib o'tish kerakki, o'tgan yil noyabr oyida hurmat prezidentimizning 10-ton qarorlari bilan fermerlarimizdan va klasterlardan g'allani sotib olish va sotishni birjada tashkil qilish bo'yicha topshiriq bo'lgan edi. Shunga binoan bugun g'allakorlardan olinadigan g'allani narxi demak kamida 3 million so'm etib belgilandi. Masalan, bitta fermer 100 tonna bug'doy topshirayotgan bo'lsa, birja orqali sotish orqali deylik, shuni bir 80 tonnasini 3 million so'mdan sotadi. Qolgan 20 tonnasini don korxonasiga saqlash uchun topshiradi. Korxonadan u dalolatnoma oladi, ya'ni bu 20 tonna g'alla uniki ekanligi haqida. Endi bu 20 tonna bug'doyni dehqon yoki fermer yoki klaster emin-erkin ravishda birjada sotish huquqiga ega bo'ladi. Iyul oyidan boshlab u shu 20 tonnasini xohlagan kuni birjada sota boshlaydi. Ya'ni mana shu bozorda birjada nech pul narx shakllanayotgan bo'lsa, shu narxda fermer o'zini xotiliga pulni oladi. Bu qishloq xo'jaligida juda ham bir katta ijobiy siljishga olib kelishi kutilyapti. Chunki fermerlarda moliyaviy imkoniyatlar yana ham kengayadi. Agar global nuqtai nazardan kelib chiqqan holda bu ayni muddao bo'layapti. Bugungi yig'ilishda bug'doyni narxini erkin narxda sotib olish bilan birga bir qator shundan kelib chiqadigan vazifalarni hurmatli prezidentimiz belgilab berdilar. Demak, bulardan birinchisi hosildan nest nobud qilmay yig'ib terib olish bo'ladigan bo'lsa, buni nazorati, ya'ni ishlab chiqarishgacha yetib borish va ishlab chiqarishdan albatta yakuniy iste'molchiga mahsulotni yetkazish. Ikkinchidan, un ishlab chiqaruvchi, ya'ni don korxonalarimiz ertaga birjada ular sotib olish kerak bo'ladi bug'doyni. Shuning uchun ularda moliyaviy imkoniyat bo'lmay qolsa, demak, un ishlab chiqarmaydi. Shuning uchun topshiriq bo'ldi. Demak, ularga 800 milliard so'm atrofida aylanma mablag'lar uchun kredit ajratish haqida bu masalani biz hal qilamiz. Bu topshiriq tushunarli. Uchinchidan, davlat korxonasida un ishlab chiqarish, xususiy un korxonasida un ishlab chiqarishga nisbatan 20% qimmat. Shundan kelib chiqqan holda topshiriq bo'ldiki, mana shu korxonalarimizni transformatsiya qilish va xususiylashtirish. Jumladan, biz mana shu yil kuzgacha 20 ta don korxonasini xususiylashtirishga olib chiqamiz va buni e'lon qilamiz. Prezidentimiz aytgan topshiriqlardan qariyb aholimizda bir 25% qo'shimcha ravishda ijtimoiy himoya choralari bilan qamrab olinadi. Ushbu sektorda qishloq xo'jaligi tizimini tubdan isloq qilish borasida yana bir qadam amalga oshirildi deb bemalol aytsak bo'ladi, ya'ni inqilobiy qadamlardan biri. Xabaringlar bor, davlat rahbari tomonidan qishloq xo'jaligi, ayniqsa paxta, g'alla va umuman dehqonchilik mahsulotlarini yetishtirishda tubdan bozor iqtisodiyotiga o'tish masalasi tasdiqlangan. Mana bugun g'allani misol qiladigan bo'lsak, mana shu g'allani davlat resurslariga, davlat zaxiralariga sotib olish tizimini, umuman davlat buyurtmasi tizimi isloq qilish boshlangan. Hozirgina davlat rahbari tomonidan g'allani birinchi indikativ sotib olish narxi 3 million so'm deb belgilashimiz haqida ta'kidlab o'tdilar va shu bilan birga bozor narxlaridan kelib chiqib yana qo'shimcha ustama berilishi aytildi. Mana bu yil 7 million tonnadan ortiq g'alla mahsulotini yetishtiradigan bo'lsak, bu davlat resurslariga shu paytgacha kamaytirib arzonlashtirib olinayotgan miqdor 30% dan oshmagan va odamlarning qo'liga yetib borayotgan un ko'pincha arzonlashgan narxda yetib bormagan. Hozir prezident tomonidan alohida mana shunday sotsial himoyaga muhtoj qatlamlar uchun subsidiya va preferensiyalar berilmoqda. Bugungi kundagi g'alla yo'nalishida bozor tamoyillarini o'rnatilishi umumiy narxga va sotib oluvchanlik qobiliyatiga ta'sir qilmaydi.
iqtisodiyotda bozor mexanizmlarini keng joriy qilinishi, xususan talab yuqori bo'lgan tovarlarni erkin birja savdolari orqali realizatsiya qilish, xususan tovarlarda realizatsiya qilishda birja savdolarini shaffofligini oshirish, oshkoraligini ta'minlash yo'nalishida yurtboshimiz oxirgi yilda ikkita qarorlari qabul qilindi va bu yo'nalishda bir qator ishlar amalga oshirildi. Bugungi video selektordagi masala ham ushbu tadbirlarni davomi hisoblanadi. Xususan bug'doyi endi fermerlar birinchi marta birja savdolari orqali sotilishi joriy qilinmoqda. Bunda biz birja xodimlari va treyderlari, mutaxassislar hammamiz bir bo'lib birjada o'sha qanaqa bug'doy sotiladi, qanday birja savdolariga qo'yiladi, narxlar qanaqa shakllanishi, bu bo'yicha endi birja maktabi tashkil qilib, buni fermerlarni o'qitishi, o'rgatishi davom ettiramiz va qisqa muddatda biz bu ishlarni amalga oshiramiz. Natijada fermer o'zi yetishtirayotgan bug'doyi avvalgi o'xshab ma'lum bir narxda emas, o'zi erkin bozor narxida, haqiqiy bozor narxida sotish imkoniyati yaratiladi va buning natijasida fermerda manfaatdorlik oshadi. Bu maqsadlarni amalga oshirishda bizning asosiy vazifamiz o'sha savdolarni halol, pok, oshkoralik bilan o'tkazilishini ta'minlash hisoblanadi. Bundan tashqari un mahsulotini birja savdolari orqali o'sha non ishlab chiqaruvchi va boshqa iste'molchilarga ochiq birja savdolari orqali 1-iyundan boshlab sotilishi belgilandi. Bu savdolarni biz tashkillashtirishda o'sha non ishlab chiqaruvchilar hammasini birja savdolariga ko'nikmalarni o'rgatamiz va ularni birjada ishtirokini ta'minlab beramiz. Qoraqalpog'iston Respublikasida bu yil yetkazilayotgan, demak 53 ming gektarga ekilgan g'allamizdan juda katta hosil kutyapmiz. Mavjud Uzdon mahsulot kompaniyasi tizimidagi 5 ta don korxonalari bilan birgalikda bizda yana 8 ta xususiy qayta ishlash korxonalari ishlamoqda. Bular yangi ishga qo'shilgan, yangi zamonaviy energiya tejamkor texnologiya asbob-uskunalar bilan jihozlangan bo'lib, ularning ishlab chiqarish tan narxi, ya'ni bug'doydan un ishlab chiqarish tan narxi oldingi O'zdon mahsulot kompaniyasi tizimidagi korxonalarnikidan birmuncha arzonligi ham bozor narxlarini barqaror ushlab turishga, ularni kelgusida xalqimizga yetarli darajada un va un mahsulotlari bilan ta'minlashga imkoniyat yaratib beradi. Hozirgi kunda Qoraqalpog'istonda mavjud 343 ming tonna ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan 13 ta korxonadan, demak 8 tasi yangi korxonalar. 142 ming tonna yillik quvvatga egadir. Aholimiz dasturxoniga arzonlashgan narxlarda un va un mahsulotlari, qolipli non mahsulotlarini yetkazib berish imkoniyatlarimiz ham mavjud. Ijtimoiy himoyaga muhtoj kam ta'minlangan uzoq hududlarda yashovchi aholiga e'tibor yo'nalishi bo'yicha ham davlatimiz rahbari alohida aytib o'tdilar. Demak, uzoq hududda joylashgan aholimizga olib boriladigan o'sha un mahsulotlari transport xarajatlari qoplab berilishi yuzasidan topshiriqlar berildi. Shu bilan birgalikda ijtimoiy himoyaga muhtoj kam ta'minlangan oilalarga temir daftar jamg'armalari, saxovat ko'mak jamg'armalari yordamida ularga un mahsulotlari qo'shimcha berilishi va albatta ularning nafaqalarida bo'layotgan o'zgarishlar, ya'ni ko'payishi natijasida o'sha to'lishi mumkin bo'lgan farqlarni qoplanishi yuzasidan ham bugun qo'shimcha topshiriqlar berildi. Albatta biz bugungi video selektorda berilgan topshiriqlarni 4 ta sektor, tumandagi 4 ta sektor rahbarlari bilan birgalikda joylarda kunlik nazorat asosida xalqimizni un, qolipli non mahsulotlari bilan dasturxonlarini uzluksiz barqaror narxlarda ta'minlash imkoniyatimiz mavjud. Ushbu yig'ilishni tom ma'noda inqilobiy yig'ilish desak ham to'g'ri bo'ladi, chunki davlat resurslari uchun sotib olinadigan 1 tonna bug'doy narxi o'tgan yildagi 1 million 550 ming so'mdan joriy yil hosili uchun 3 million so'mga, ya'ni 2 barobarga oshirildi. Buxoro viloyatidagi g'allakorlarga bu nima beradi? Joriy yilda Buxoro viloyatida 60600 gektar yerga boshoqli donlar ekildi. Mana shu qishloq xo'jaligidagi islohotlar natijasi, ya'ni g'allachilikni ham klaster tizimiga o'tkazilishi natijasida hosildorlik o'rtacha 75 sentnerdan kutilyapti. Ya'ni bu o'tgan yildagiga nisbatan umumiy hajmda 17 sentnerga hosilni oshishi va qo'shimcha 100 ming tonna bug'doy degani. Va albatta manfaatdorlik ham o'tgan yildagiga nisbatan
mana shu bozor narxiga o'tish asosida 2 barobarga oshishi kutilyapti. Bu yerda biz yana bir asosiy masalaga e'tiborni qaratmoqchimiz. Bugungi kunda dehqonlarimiz, umuman mana don korxonalarimiz, xususiy don qayta ishlovchi korxonalarimiz bu o'z yerlardan, cho'l hududlardan yerlarni o'zlashtirishga alohida e'tibor qaratayaptilar. Bitta misol mana Jondor tumanidagi Mohanko'l massivida Yakatut don korxonamiz mana shu yilning o'zida 700 gektardan ortiq yerini o'zlashtirib u yerda g'alla ekdi va 75 sentnerdan g'alla hosili kutilyapti. Bu degani 5000 tonnadan ortiq hosil yetishtiriladi. Shu tariqa biz yaqin yillarda 41 ming gektar yerni o'zlashtirib, asosan g'allachilikka ixtisoslashgan xo'jalik subyektlarini tashkil qilmoqchimiz. Yana bir masala, bugungi kunda Buxoro viloyatida 26 ta donni qayta ishlovchi korxonalarimiz mavjud. Shundan 23 tasi xususiy donni qayta ishlovchi korxonalar va 3 tasi davlat ulushi bor don korxonalari. Hurmatli prezidentimiz mana shu davlat ulushi bor korxonalarni tezroq bozor tamoyillariga o'tkazish bo'yicha topshiriq berdilar. Albatta bu yerda o'ylaymizki juda to'g'ri qaror bo'ldi, chunki bugungi kunda ushbu korxonalarni tasarrufida keraksiz binolar, ortiqcha yerlar kabi ishlab chiqarish tannarxiga bevosita ta'sir qiluvchi demak vositalar mavjud. Bu esa pirovardida unni narxini xususiy korxonalarga nisbatan 20%gacha qimmatlashuvga olib kelyapti. Bozor tamoyillarini qo'llanishi bu korxonalarni ham bozor iqtisodiyotiga moslashib ishlashiga turtki beradi. Bundan tashqari hech kimga sir emas, mana temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarida ro'yxatga olingan kam daromadli fuqarolarimizga ham ko'mak ko'rsatish maqsadida saxovat jamg'armasidan biz mana shu un mahsulotlarini yetkazib berishni ham rejalashtirganmiz. Umuman olganda hurmatli prezidentimiz tomonlaridan bu ishlarni tizimli tashkillashtirish bo'yicha aniq topshiriqlarni berildi. Demak, viloyat hokimligi boshchiligida 4 ta sektor rahbari, viloyat prokurori bu ishlarni tashkillashtirish uchun maxsus shtablarni tashkil qilamiz. Birinchi navbatda yetishtirilgan g'allani nesnobat qilmasdan yig'ishtirib olamiz va mana shu bozor mexanizmlarini qo'llash bo'yicha viloyatdagi barcha mas'ullar bilan ishlarni tashkillashtirib, bu boradagi mana shu rahbarimiz tomonidan qo'yilgan barcha vazifalarni so'zsiz viloyatda bajarilishi ta'minlanadi. Tub islohot deyishimiz kerak buni, sababi inqilobiy islohot mana shu narxlarni erkinlashtirish, bozor mexanizmlariga o'tish. Prezidentimiz selektorda bir gapni aytdilar. Dehqonni rozi qilib, fermerlarimizni manfaatdor qilibgina uni yetishtirgan hosili bozor narxida sotib olinadi. Bu juda katta bir o'zgarish, sababiki shu birjada qanaqa narx bo'ladigan bo'lsa, o'sha narxda sotib olinadi. Mana hozir shu davlat o'zini sotib oladigan qismi bo'yicha ham, xarid belgilangan qismi bo'yicha ham narxlarni belgilash uchun o'sha 3 million so'm etib belgilanganligi va yana bundan tashqari bu xarid qilingan don oymoy birjaga qo'yib, davlat tomonidan ham sotish tashkil qilinadi. Va o'rtadagi farq ijobiy farq. Agar 3,5 millionga sotiladigan bo'lsa, u ham fermerlarga to'lab beriladi. Bu juda katta imkoniyat. Bundan tashqari, hozir vaqtincha saqlashga yana qabul qilinadi don, chunki hamma yaratilgan hosilni fermerlarimiz o'zini saqlash uchun sharoiti yetmaydi. Ular xususiy tashkilotdan yoki davlat tashkilotlarining korxonalarini omborlarida o'zini donlarini saqlash imkoniyatiga ega. Mana shu saqlanadigan don bo'yicha ham hozir 500 ming tonna atrofida hozir shuni hisob-kitob qilinyapti qo'shimchasi. Buni ham saqlash xarajatlarini davlat qoplab beradi. Ya'ni bu fermerlarimizga qo'shimcha ko'mak bo'ladi, qo'shimcha yordam bo'ladi.